Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar, yaxshimisizlar? Jalol sog'manmi, aziz do'stlar? Xudo xohlasa, bu sizlar bilan bir kunlik ish kunimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Traktorchi bir kunda nima ish qiladi? Xudo bo'lsa do'stlar, xudo xohlasa yo'lga tushdik. Traktorimiz avtomat коробка. Поворот включаем, поворачиваем налево, газуем. Заднего нету, все нормально. Kuzatishda davom etmani, xudo xohlasa. Bugungi заказ imiz основной ishimiz траншея bo'ladi. Траншея qazishni sizlar bilan ko'rib o'tamiz, qanday qaziladi. Поворачиваем направо. Газуем. Hozir yoqdan разворот qilib, ana shu ko'chaga kiramiz, xudo xohlasa. Зелен поворот включаем и поворачиваем направо. Shunday chiroyli joylar, o'rmon. Hozir sizlarga Minsk shosseni yuqoridan ko'rsatishga harakat etaman. Orqadan mashina kelyapti, odam пропустить qilib yuboramiz. Mashinalarimiz o'tib ketish kerak. Аварийный yoqmasam rozi emasman. O! Аварийный yoqmayman. Minsk шоссе. Платная дорога. И biz bo'lsa mana shu yo'ldamiz. CV 4X bo'lgan oldingi versiya, endi avtomatik 5 скорость yo'q, 5 скорость yangi chiqqanlarni avtomatik 5 скорость qo'yib ketadi, endi 4 скорость. Traktor sal chang bo'lyapti, aniq mesela kecha ishlaganim uchun hali tozalashga успеть etmadim. Bizlarda 10 soat, 12 soat ish bo'lib turibdi. Ish bo'lsa bizlarga pul. Просто bunda konditsioner yo'q. Shuning uchun issiqda oynalarni ochib ishlamasang, buni ichida o'ylasan dimlab. Shuning uchun oynalarni ochib ishlagandan keyin chang kiradi полностью. Salon полностью chang, ustlari ham shunday chang bo'ladi. Oynani yopib ishlolmaysan bunda. Hamma joy oyna qisib ketadi. Xudo xohlasa. Поворот включаем направо и поворачиваем. Menga o'xshab резко kelmanglar, sal sekin kelinglar. Meni ko'rganchilar bo'lsa. Bu yerda охрана, пропуск охрана, borib пропуск olamiz sizlarni birgalikda. Mana shu yerga bu mashina oldidan qo'yamiz, пропуск olib olamiz, bo'lmasa kirgizmaydi. Mana shunday пропуск olib ko'rsataman, mana охрана. Ha, sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana охрана turibdi, пропуск ni olib kelishimiz kerak. Xudo xohlasa kirib oldik. Территория, пропуска территория. Boshladik. Bitta urib olamiz mana shunday qilib, bitta uramiz, bitta tekislab tortamiz mana. Bitta tekislab tortamiz, keyin shuni davom qildirib ketaveramiz yana, qaranglar. Hech qanday qiyin emas траншея dan. Bitta tekis urib olasiz. И shuni davom qildirib ketaverasiz keyin. Ha. Yon boshiga turib tashlaymiz. Yana bitta tekis. Bu yurak seni izler hamon. Telbalarcha sevdim, ey yaron. Ne qilay, aytgin, ey janon. Seni eslatar bu yomg'ir hamon. Bu yurak seni izlar hamon. Telbalarcha sevdim, ey yaron. Ne qilay, aytgin, ey janon. Seni eslatar bu yomg'ir hamon. Bu yurak seni izlar hamon. Telbalarcha sevdim, ey yaron. Ne qilay, aytgin, ey janon. Seni eslatar bu yomg'ir hamon. Bu yurak seni izlar hamon. Telbalarcha sevdim, ey yaron. Ne qilay, aytgin, ey janon. Seni eslatar bu yomg'ir hamon. Bu yurak seni izlar hamon. Telbalarcha sevdim, ey yaron. Ne qilay, aytgin, ey janon. Seni eslatar bu yomg'ir hamon. Bu yurak seni izlar hamon. Telbalarcha sevdim, ey yaron. Ne qilay, aytgin, ey janon. Seni eslatar bu yomg'ir hamon. Bu yurak seni izlar hamon. Telbalarcha sevdim, ey yaron. Ne qilay, aytgin, ey janon. Seni eslatar bu yomg'ir hamon. Bu yurak seni izlar hamon. Telbalarcha sevdim, ey yaron. Ne qilay, aytgin, ey janon. Seni eslatar bu yomg'ir hamon.